Barchangizga assalomu alaykum. GoCodingGo'ga xush kelibsiz. Qadirdonlar, bugungi darsimiz conditional rendering, ya'ni shartli chizish. Adashmasam, shunaqa tarjima qildim. Tayyormisiz? Qani unda boshladik. Assalomu alaykum qadirdonlar. Xo'p. Bu oldingi darsimizdagi kod, ya'ni list va map degan mavzudagi kodlar hisoblanadi. Buni men ram berganman. Siz ham ram berib olishingiz mumkin. Agar oldingi videoda kodni yozib ulgurgan bo'lsangiz, bo'lmasa, bemalol o'tib yozishingiz mumkin. Xo'p, bu joyda avval aytib o'tganimdek, app va counterdan foydalanmayapsan degan oddigina warning. Tushunarlimi bu? Xo'p, kodimizga qaytamiz va bu joyda yangi funksiya yaratamiz. Bugungi darsimizni mavzusi conditional rendering, ya'ni shartli chizib berishlar, shartli ko'rsatish. Har xil tarjimaga ega. Bugungi darsimizni boshlaymiz mana endi. Task emas, kechirasizlar. Tags rendering, render, task render degan funksiya yaratdim. Endi o'sha funksiyadan foydalanaman. Xo'p, bu joyda bitta shart olib ketay. Mavzumiz o'zi shartga tegishli-ku. O'shaning uchun mana endi this deb klassga murojaat qildim. Buning ichidagi state va buning ichidagi tags. Mana list unga tegishli bo'lgan state obyekt, uni ichidagi tags. O'shani lengthini tekshiraman. Agar uning lengthi 0 bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ichida hech narsa bo'lmasa, bizaga bu funksiya return qilib nima qaytarib beradi? h2 dagi oddiy elementni qaytarib beradi. Ya'ni tagslar yo'q. Yo'q, mana taglar yo'q. Taglar desak ham bo'ladi, mana taglar yo'q. Tochka. Xo'p, endi bundan JavaScriptdan bilimga egasizlar bilaman. Mana tags render funksiyasi agar birinchi marta returnga uchragan paytda funksiya o'z ishini yakunlaydi, ya'ni returndan keyin keladigan birinchi faqat bittagina operator o'qiladi, ya'ni bitta operator deganda bitta nuqta virgulgacha bo'lgan joy o'qiladi. Tushunarlimi? Keyin o'qilmaydi. Xo'p, endi buni tagiga yana yozaman. Endi keyingi holat, agar buni tagisning lengthi 0 ga teng bo'lmagan paytda, ya'ni bu ifni ichiga tushmagan paytda, tushunarli? Return qilsin bu holatda. Return. Menga endi bu lini qaytarib bersin xolos. Tushunarli? Buning uchun yozaman this state.tags.map. Xuddi oldingi darsda foydalanganimizdek, nima oladi? Tagni oladi va shu orqali lini qaytaradi mana. Lini qaytaradi. Doim aytib o'tganimdek, keydan foydalanishimiz kerak. Bu majburiy, bo'lmasa xatoga uchraydi. Mana buni ichiga mana yozib qo'yamiz. Mana return qilib nimani qaytaradi. Xo'p, endi buni bemalol bu kodni o'chirib tashlashimiz mumkin. Biz endi this tochka nima bo'ladi? Tags render. Tags render funksiyasidan foydalanamiz. Endi bu funksiyani biz bu joyga chaqirib qo'yishimiz kerak. O'shandagina bu funksiya chaqiriladi. Endi render degan funksiyamiz ishga tushadi va undan keyin tags render degan funksiyani chaqiradi va bu holatda tekshiradi agar tagsning uzunligi 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa taglar yo'q, aks holda quyidagi oldingi holatni qaytarib beradi. Tushunarlimi? Dasturimizni saqlanib qildim. Endi bu tomonga o'taman. Mana bizda tag 1, tag 2, tag 3, tag 4 bor. Endi orqaga qaytib, bizda taglarni o'chirib turamiz yoki commentga olib, tagida tags degan yangi array yaratamiz xolos. Bu joyga o'tadigan bo'lsam, endi taglar yo'q degan element chiqdi. Xo'p, shu narsaning o'zi bizda conditional rendering hisoblanadi. Kelinglar, endi conditional renderingni aynan JSX ni o'zida qilib ketishga harakat qilamiz. Buning uchun bizga ternary operatorlar va mantiqiy logika operatorlari kerak bo'ladi. Xo'p, bu joyda mana xuddi oldin ko'rsatganimdek, JSX element JSX ning ichida JavaScriptdan foydalanish uchun quyidagi jingalak kovuslar ochiladi. Shuni ichib bizda to'liq JavaScriptni o'qiydi. Endi yozishim mumkin bu joyda this state tochka tags tochka lengthi agar 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa va bu va operator hisoblanadi. Mana bu va operator hisoblanadi. Mantiq operator va buni olamiz mana. Shuni kopiya qilib olaman va shuni olib kelib qo'yaman. Endi biza bu funksiyani chaqirmasak ham, bu joyda taglar yo'q deb ko'rsatish kerak. Endi bu biza bu funksiyani chaqirganmiz, o'shaning uchun bizda ikkita taglar yo'q degan chiqishi kerak, adashmasam. Mana ikkita taglar yo'q degan chiqdi. Xo'p, bu qanaqa ishlayapti degan savollaringizga endi mana asta-sekin javob beramiz. Keling, bu joyda buni to'liqroq hal qilib ketaylik. Mana tags render degan funksiyadan foydalanmasdan endi xuddi shunga o'xshash qisqacha logik operatorlardan foydalangan holatda buni chiqazaylik. Bu joyga aytishim mumkin, mana so'roqcha qo'yaman. Bu so'roqcha nimani anglatadi? Bu so'roqcha birozdan keyin to'liqroq misol bilan tushuntirib o'tib ketaman. Agar tagisning lengthi 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, buni chiqar. Aks holda
mana bu nuqta ikkita nuqtadan kengini chiqar deydi. Bu joyga buni yozib qo'yamiz endi. Mana. Endi bizning kodimiz tayyor. Buni bemalol o'chirib tashlashim mumkin. Bu funksiya endi bizga kerak emas. O'z ishini o'tab bo'ldi. Mana bizda hammasi tayyor. Endi kodimizga o'tib bemalol ko'rishimiz mumkin. Qayerdadir xatolik kelgan. Keling, xatolikni topamiz. Mana bu joyda xatolik bor ekan. Mana buni to'g'riladim. Endi bizga printer code formatter yordam bergan holatda kodimiz formatlandi. Chiroyli formatga o'tdi. Printer code formatterni bilasizlar, birinchi darsimda ko'rsatganman. Vscode muhitini sozlashda. Endi nariyoqqa o'tamiz. Bu joyda mana taglar yo'q degan kodimiz ishlab turibdi. Endi conditional renderingning asosi shu hisoblanadi. Men sizlarga endi mantiqiy operatorlarni tushuntirib beraman. Endi Google Chrome'da bitta konsolga o'tib oldim. Ixtiyoriy konsolni ochishlaringiz mumkin va konsolda endi kod yozishni boshlaymiz. Bu joyda mana true va logical and, ya'ni biz o'zbek tilida ko'paytirish deb o'tib ketamiz ko'pincha darslarda. Bu va keyin yozamiz. GoCodingGo. GoCodingGo, ya'ni bu true bo'ladigan bo'lsa, logical and operatori keyingi holatga o't buyrug'ini beradi. Tushunarlimi? Bu JavaScript engine orqali bo'ladi. Endi agar bu to'g'ri bo'lishini qayerdan bilamiz? Mana bu string ham to'g'ri bo'lishini bilish uchun mana bu joyga yana 1 deganini yozaman. Endi bu joyda 1 keldi. Ya'ni true, true dan keyin and nima qildi? Ishladi va keyingi holatga o'tdi. GoCodingGo endi bu ham true hisoblanadi. Ya'ni agar siz stringni ichini pustoy jo'natmasangiz, bu true hisoblanadi. Bittagina ham character, ya'ni belgi bo'lmasa, keyingi holatga o'tmaydi, ya'ni shuni o'zida qolib ketadi. Endi boshqa holatni ko'ramiz. Tozalab o'raylik oldin. False go coding go go coding go false, ya'ni bu holatda false chiqadi. Endi go coding go chiqmaydi bizda. Nimaga? Chunki false kelganda mana bu and operator ishlaydi va and operatori o'zidan oldin false keldimi? False kelgandan keyin keyingi holatga o'tkazmaydi. Bu juda oddiy narsa. Yoki bo'lmasa endi or operator, ya'ni yoki operatordan foydalanamiz. Yoki operatori bu yoki bu, ikkalasidan bittasi to'g'ri bo'lsa o'shani qaytar dedi. Ya'ni biza buni darsliklarda 1 yoki 0 deb o'tganmiz. Agar 1 yoki 0 keladigan bo'lsa, baribir 1 ni qaytaradi deb tushuntirishgan bizaga. False or GoCodingGo. Bu holatda GoCodingGo qaytariladi. Xo'p, menimcha bu holatlar tushunarli bo'ldi. Sizlarga yana bitta narsani aytishni xohlagan bo'lardim. Biza hozir Google Chrome'ning konsolga o'tib yozyapmiz kodimizni. Endi bu bizga ortiqcha ish tuyulishi mumkin. Endi buni hammasini VSCode'ni o'zida qilib ketsak ham bo'ladi. Keling VSCode'ga o'tamiz. VSCode'ga o'tib, extensions bo'limidan coca.js degan faylni, extensionsni qidiramiz. Coca deb yozganda mana coca.js chiqadi va o'shani install qilasizlar. Menda install bo'lgan. Buni install qilib bo'lgandan keyin bemalol bu holatni yopamiz, bularni yopamiz mana. Yon tomonidan yopib qo'yaman va control shift P, agar Windows foydalanuvchi bo'lsangiz yoki Mac foydalanuvchisi bo'lsangiz, command shift P ni bosgan holatda yozasiz. Coca. Coca.js new file. Agar buni qisqa buyrug'iga o'tkazmoqchi bo'lsangiz, quyidagi bo'limga o'tib, buni qisqa klavishga ham o'tkazishingiz mumkin. Xo'p, bu joyda so'rayapti, JavaScriptda yozasanmi, TypeScriptdami deb. Biz JavaScriptda yozamiz. Bu fayl ochildi. Endi terminalni bemalol yopib qo'yishimiz mumkin. Mana terminalni yopib qo'ydim. Xo'p, endi bu joyda nima qiladi? Bu bizaga Google Chrome qanaqa ish qilib bersa, xuddi o'sha narsani qiladi. Shunchaki biz o'zgar uchun chaqirib qo'yishimiz kerak. O'z avtomatik tarzda run bo'lib turadi. Hech qanaqa run degan buyruq yozishimiz shart emas. New date agar date chaqiradigan bo'lsak, mana bizda kechirasizlar, date chaqiradigan bo'lsak, JavaScript engine o'z ishini qilib berdi. Tushunarlimi? Xuddi Google Chrome ning konsoli qanaqa ish qilsa, bu yerda ham xuddi shunaqa ish bo'ladi. Kelinglar endi sizlarga ternary operatorlar haqida qisqacha aytib o'tsam. Mana bizlarda oddiygina son teng 1 degan o'zgarchi bor. Tushunarlimi son? Xo'p, bizda turli xil holatlar bo'lib qoladi. If mana bu joyga condition yoziladi, ya'ni shart yoziladi. Agar if bajariladigan bo'lsa, bu kodni bajar, agar else ga tushadigan bo'lsa, bu kodni bajar. Biz shu narsani endi ternary operator yordamida yozamiz. Xo'p, ternary operator nima? Ternary operator bu if else ni qisqa sintaks orqali yaratish. Biz bu joyda yozamiz. Endi son agar teng bo'ladigan bo'lsa, 1 ga 1 deb ayt, 1 ni chiqar. Agar unaqa bo'lmaydigan bo'lsa, 2 ni. Tushunarlimi? Buni ham bitta o'zgaruvchiga olamiz. Result degan, result. Mana resulting o'zgaruvchiga olib, endi resultni berib qo'yadigan bo'lsak, result bizga 1 deganini qaytarib beradi. Agar buni 2 qiladigan bo'lsak, 2.
Xullas, mana bu joyda 1 ga teng bo'lmaydigan bo'lsa, doimo 2 chiqarib beradi. Tushunali? Bu holatda biz bitta if else dan foydalanamiz. Endi bizda ikkinchi holat bo'lib qolishi mumkin. Else if kelib qolishi mumkin bu joyda va yana bu joyda yana bitta else kelib qolishi mumkin. Bu endi 3-chi holat. Tushunali? Bu holatni qilish uchun endi bizda bu joyda true bo'lgan payt ishlaydi. Bu joy esa else bo'lgan payt ishlaydi. To'g'rimi? Endi bu joy else bo'lgani uchun bu joyda endi yozaman yana. Agar son teng bo'ladigan bo'lsa 2 ga yoki 3 ga teng bo'ladigan bo'lsa yoz deyman. 3 ni ber, aks holda 2. Demak, 3-chi holatni yechimi shunday bo'ladi. Son 1 ga tengmi? Agar 1 unga teng bo'lmaydigan bo'lsa 3 ga tengmi deb so'raymiz. Bo'lmasa 3. Unda bo'lmasa 2 ni qaytaradi. Yoki boshqa son, boshqa deganini qaytaramiz. Tushunali? Demak, faqat 1 va 2 ni tekshira olamiz. 2 bo'lsa boshqa, 3 ni tekshirganda 3. Xo'p, bizda yana bitta shart bo'lib qolishi mumkin. Biz faqat if ni o'zidan foydalanishimiz mumkin. Shunday holat ham bo'ladi. Unda aytamiz. Agar if ni o'zi bo'ladigan bo'lsa, 1 ni o'zini qaytaradi. Xuddi boya Google Chrome'da ko'rsatganimda, Google Chrome konsolida qanaqa ko'rsatgan bo'lsam, xuddi o'shanaqa. Mana 1 bo'ladigan bo'lsa 1. Boshqacha holat bo'ladigan bo'lsa, shunchaki false ni qaytarib qo'yaveradi. Mana 2 bo'ladigan bo'lsa false ni o'zini qaytaradi. Agar 1 bo'ladigan bo'lsa o'zini qaytaradi, xolos. Mana bu joyda yoziladigan shart faqat ifdan foydalangan holatda. Xo'p, endi yana bitta holat bor. Endi bu joyda tekshirishimiz mumkin. Son shunday bo'ladigan bo'lsa return son. Ya'ni agar shunday bo'ladigan, ya'ni son mavjud bo'ladigan bo'lsa sonni qaytar deydigan holat bo'lib qolishi mumkin. Ya'ni bu holat qanaqa holat? Bu joyga nima bo'lsin? Test oddiygina test degan so'z. Bu joyda agar 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa son o'zini qaytar. Tushunarlimi? Yoki 1 ga tengligini ham tekshirib o'tirmasa, shunchaki son bormi? Son bo'lsa, son o'zini qaytar. Agar bu holatda 0 bo'ladigan bo'lsa, testni qaytaradi. Tushunarli? Son bo'ladigan bo'lsa shuni. Endi buni ham yechimi bor, qisqaroq qo'yib yozishni. Buninga ikkita so'roq qo'yish orqali xuddi shu narsani ham yechimini qilsak bo'ladi. Mana 0 qo'yadigan bo'lsak test, 0 bo'ladigan bo'lsa test, undefined bo'ladigan bo'lsa test va nima? False. Quyidagi 4-tasi undefined, null, manfiy son, yo, kechirasizlar, 0 va nima? Nima oddigina tekstni o'zi ham, ichi bo'sh bo'lgan tekst va false. Quyidagi 5-ta holatda yoki 4-tami? 5-ta holatda bu holatda false qaytaradi. Tushunarli? Shunchaki buni o'zi bo'lsa ham, mana empty string, yo, empty string o'zini qaytaradi. Bu holatda shunaqa bo'lar ekan, kechirasizlar. Sayangizgan ekanman. Bu bo'lmas ekan. Tushunarli, demak, bu holatda bugun o'rgangan narsalarimiz demak bu bo'ldi va or operator bo'ldi. Nima bo'ldi bu? Ternar operatori va keyin o'rgangan narsamiz bizada ikkita so'roqcha. Tushunarlimi? To'rtta narsani o'rgandik. Mana do'stlar, shu bilan ham bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Darslarimiz sizga ma'qul bo'lyapti degan umiddamiz. Menimcha sizning kayfiyatingiz juda yaxshi. Agar kanalimiz sizga foydasi tegayotgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Do'stlaringizni ham taklif qiling. Aytgancha qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishni esdan chiqarmang.